Kunda ko'pchilik Kia Sonet avtomobiliga установка so'rashadi. Ya'ni mana shu blokdan foydalanishingiz kerak. 100% original ADAX 8 ta injektorga moslashtirilgan miyalar. Servis garantiya 2 yil 100% beramiz. Ideal holatda Kia Sonet avtomobiliga kafolatli bo'lgan propanni установка qilib beramiz. Narx-navosi super mega chegirma narxida obuna bo'lgan bo'lsangiz. Xo'p, bu avtomobilga ham har doimgidek ideal qilib установка jarayoni, ish jarayoni suvni специальный pechkadan olamiz. Reduktor yaxshi qizigandan keyin пробег berish zo'r bo'ladi. Bu tomonda 12 avtomobilimiz, bu tomonda ham 12 avtomobilimiz. Har qanday turdagi avtomobillarga sifatli holatda propan yoki metan установка qilib beramiz. Shlankalarga ahamiyat berib qo'yasizlar. Juda ham issiqqa, sovuqqa o'zini tusini o'zgartirmagan, baquvvat bo'lgan shlankalarda. Kimgadir mana shunaqa sifatli, ishonchli propan yoki metan xizmati kerak bo'lsa, Sirdaryo Metangazga obuna bo'ling. Siz kutgan sifatli ishlarimiz hali oldinda. Video обзор davomida sizga qanaqa установка qilish kerak va nimalarga ahamiyat berish kerak propan yoki metan bo'yicha, o'shalar haqida to'liq ma'lumot beramiz. Mayli, sizga agar установка qilish kerak bo'lmasa ham, пробег larni o'zingiz uchun bilib olasiz. Super mega chegirma narxida 12 avtomobillarga 3 million 600 ming so'mdan установка qilib beramiz. Har doimgidek original Yevropa gazlar bilan. Tanlovda adashmaymiz. Bu videoni qayerda sifatli, ishonchli, карантинный bo'lgan propan yoki metan qo'ysam bo'ladi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Keling, kafolati bilan установка qilib beramiz. Kia Sonet avtomobili 47 talik bilan o'rtacha 450 dan 500 пробег berishi mumkin. Заправка ga qarab ko'payib kamayadi. A 12 avtomobili 65 talik bilan bemalol 650 700 km, ya'ni дальний da berishi mumkin. Gentra esa 300 dan 350 gacha 47 talik tabletka bilan. Tanlovda adashishimiz, obuna bo'lishni unutmang.